Diqqat qilamiz, qo'limga qarab turinglar. Ko'rdinglarmi effektini? Bu videodan keyin mana bu mahsulotimizni kosmetologlar talab olib ketadi. Diqqat bilan videoni oxirigacha ko'ramiz. Bitta обзор qilib beraman, shunaqa yoqadi. Yig'ib ko'rsataman xullas. Bu tegi balonlar 360 aylanadi. Doktorlik bu joyga aylantirasiz. Shunaqa плавный aylanadi. Стойка larni qotirib olamiz. Uchta qismdan iborat стойка si. Mana uchinchisi. Tayyor. Mana qo'yib olamiz endi. Xohlagan joyga bundoq, bundoq 360 qilib aylantirib yurasizlar. Doktorlarga капельница ham zo'r ekan. Hammasini bitta ochasizlar, bundoq qilib tiqasizlar, yopib qo'yasizlar. Mana tushadi, chiqadi. Ha, bitta qotiradigan bor mana. Xohlagan pozitsiyaga qo'yib, qotirib qo'ydim mana. Bundoq qilamiz. Qo'shimcha mana bunaqa narsasi bor, telefonni qo'yib qo'ysanglar ham bo'ladi mana. Mana aylanadi, qotirib qo'yasizlar, telefonni bundoq qilib tiqib qo'yaverasizlar. O'zingiz ishlayverasizlar, hozir yoqib ko'rsataman. Keyin buni simini uzunligiga ahamiyat beramiz. Simini tiqib qo'yamiz zavodga mana. Men osilib yotmaydi o'shanda. Xohlasanglar simidan, xohlasanglar пульт управления si ham bor. Kosmetologlar zo'r narsa ekan, lekin to'g'ri. Mana qara. Mana qara. Yaxshi. Effektini qarang. 1, 2, 3. Xohlasanglar bu размер uzunlik qilsa, mana buni olib tashlash iloji bor. Xohlasanglar bittasini, xohlasanglar ikkitasini, xohlasanglar uchtasini olib turib tiqib qo'yasizlar, bemalol ishlayverasizlar. Komfort kerak o'zinglar uchun, ishxonanglar uchun o'zini pulini 10 barobar, 100 barobar chiqazib oqlaydi xudo xohlasa. Bu RGB lampalarimiz har xillardan bor. Keyingi история larda qo'yishni davom etamiz. Butun O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmatlarimiz mavjud. Mana упаковка lariga solib chiqazib yuboramiz. Bu videoni обязательно kosmetolog tanishinglarga yuborib qo'yish esdan chiqmasin.